Tabobat ilmining sultoni Abu Ali ibn Sino hazratlarini o'z bag'rida allalab voyaga yetkazgan Afshona qishlog'i Peshko deb ataluvchi manzilda joylashgan. Afshonaliklar bu joy tog'ning etagida bo'lganligi uchun Peshko, ya'ni tog'ning ro'parasida joylashgan joy deb atashgan. Yaratuvchi zot Qur'oni Karimni nozil qilib yerga tushirganida hatto tog' ham titrab ketgan. So'ngra bu yukni insonning qalbiga joyladi. Oradan ming yillar o'tib, Peshko degan joydagi tog' yo yer bag'riga singishib ketgan yoki chang to'zonlar ko'payganligi uchun bizning ko'zlarimiz ilg'amaydigan holatga kelib qolgan. Ammo qalbiga ilohiy ilmlarni joylagan Ibn Sino hazratlarining nomi Peshko tumanining Afshona qishlog'ida butun dunyoga o'zligini namoyish etib kelmoqda. Ana shu Xizr nazar solgan qishloqqa biz ham qadam ranjida qildik. Insoniyatning salomatligini o'ylagan Ibn Sino hazratlari qatiq ichinglar, kasal bo'lmaysiz deyish bilan birgalikda turli xil giyohlarni tanib olinglar hamda mana shu meva turini ham ekib ko'paytirishga harakat qilinglar. Sharbatda dilni yayratadi deb bejiz ta'kidlamagan. Yo'qsa, buyuk tabibning qishlog'i Afshonada Nusrat akaning limonlari bunday hosilga kirmagan bo'lur edi bizningcha. Nusrat aka, o'zingizga ma'lumki, hozir ochiq maydonda barcha bog'lar uyqu, tinim holatiga ketgan davri, lekin limonzor boshqachada. Qish keladimi, yoz bo'ladimi, bahor bo'ladimi? Bir xil holatda turadi. Mana issiqxona ichida o'tiribmiz, limonzoringizda yomg'ir ham asta-asta tomib, tamchilab turibdi. Bu baraka yomg'irlaridir. Bu qishdan belgidir. Yildan yilga sizning hosildorligingiz bizning ko'zimizni quvontiradi. Respublika miqyosida yurib kuzatgan bo'lsak, bunday limonzorni, bunday barakali bog'ni hali hech uchratmaganmiz. Shuning uchun mana bu yil ham mana shu limonzoringiz haqida suhbat qilishga, shunday darajalarga yetishga nima omillar bo'ldi? Shular haqida suhbat qilgani keldik. Sovuq kelish arafasida biz ishni boshlayotgan bo'lsak, shunda biz o'ylab ko'rdik-da, nima qilamiz? Qishni qanaqa kutib olamiz? Ma'lumotlar berdi. Mana hukumatimiz tomonidan ma'lumotlar berildi. Juda to'g'ri, unaqa 30 bo'lmasa ham 15 gradus minus sovuq bo'ladi degan ma'lumotlar berildi. Shunga yarasha biz ishxonamizni 2 qavat emas, 3 qavatlab plyonka qilib o'rab oldik bu termos uslubda qilib. Termos uslubda o'rnatib oldik. Bundan tashqari bizda to'g'risini aytish kerak, gaz yo'q. Oddiy o'sha ko'mir yoki tarasha bilan yoqib, pechlar orqali olib chiqdik. Mana shu o'tirgan joyimiz 25 sotuq bo'lib hisoblanadi. 25 sotuq yerimizda bo'lar ekan, bor yo'q 3 ta pech o'rnatganmizda. Chunki tajribalarimizga tayanib ishni qildik. Atroflarini o'sha aytganimda 2-3 qavatlab plyonkaladik. Keyin o'sha biz nav tanlashda adashmagan ekanmiz. Bu navga bog'liq. Navga bog'liq. Bu nima navli bog'? Endi bu 1967-yilda yaratilgan Toshkent navli limon. Xalq tilida bu limonni ba'zan miram deb aytishadi, qisqa qilib. Toshkentski mir degan so'z ham bor. Ilmiy maqolalarda Mayer navli limonimiz plus 5 plus 10 gradusda yaxshi rivojlanadi. Lekin minus 2 gradusdan keyin sovuqradi botar ekan. Ta'sir qiladi baribir. Sovuq ta'sir qiladi. Lekin Toshkent navli limonimizda yozilishicha plus 3 plus 10 gradusgacha yaxshi rivojlanadi. Xullas 5 gradusdan keyin yaxshi rivojlanadi-da, lekin minus 3 gradusdan keyin sovuq urishni boshlaydi. Agar qisqa muddatli, misol 2-3 soatlik sovuq bo'ladigan bo'lsa-da, bu limonimiz muzlaydigan bo'lsa, misol uchun mana, u sovuq ta'sir qilmas ekan. Shakli dumbaloq bo'ladi. Xo'sh, ko'rinishi o'rtacha chiroyli bo'ladi-da, bir man tarvuz simon deb aytaman. Bu limonimiz sovuq tushib ketadigan bo'lsa 2-3 soatda o'rmas ekan. Masalan, pech o'chib qoladimi yo issiqlik tarmog'i mavjud bo'lmaydimi, qaytib o'ziga keladi. Buni mana hozir ko'rganimizda ham sizga tushuntirib berdim. O'rtacha 1 metrdan pastda hosil olgan, demak uni yuqorisini to'liq sovurgan bo'ladi. Bu limonimiz Toshkent navli, Mirham deb ba'zida aytiladi. Asl navi Toshkent. Ana bu limonimiz esa Mayer navli limon. Bu oldin ham bizda mavjud bo'lgan, Xitoydan kirib kelgan yarim pakana limon navi deydi. Bu Mayer navini Turkiya davlatidan olib keldik. Qaraydigan bo'lsak, Botir aka, mana bir-biriga juda yaxin o'xshashligi. O'xshashligi bor. Rangi ham bir xil. Mutaxassis ajratmasa, odamlar ajratilmaydi mana. Nomiga buni ham uchi bor, buni ham uchi bor. Buni mutaxassis ajratmasa aytganingiz ajratmaydi-da, bu sal qovunga o'xshab cho'zalib ketadi. Endi buni
Poçağı birazgına kalın bularken de, içi kovak bulup sal yingil bularken. Bunu hazır bana kesip kursu veremem siz gel, botanike. Kovaklığı barak. Kovaklığı barak yani. Bana. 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 Bu uşa kademi may yer navu. Yani ayıtı bu tamam, may yer navu. Bana içi de teşhiki bularken. Yani de, muhlislarımızga savol bo'lishi mumkin. Bu yirik rog'ini oldida ichida teshigi bor ekan. Keling shuni maydalog'ini ham ko'rsatib o'tamiz Botir aka. Mana. Endi maydasi bu. Hajmi tuxumda yoki tuxumdan kichkina hajmli mayer navli limon, Xitoyni yarim pakana navli limoni. Qarang suvini oqishini. Suv oqib turibdi-da, lekin baribir ichida teshigi bor. Teshigi bor. Bu limon ham yomon emas. Biz asosan ichki iste'molimiz uchun yaroqli limon bo'lib hisoblanadi. Bu limonni o'zimiz o'sha vaqtga ishlatsak bo'ladi. Buni eksportga ham oladi, lekin birozgina bozor ustroq. Sababi yana aytib o'taman, buni pochog'i mana, pochoq qismi sal qalinroq bo'lib hisoblanadi-da, ichida teshik bo'lganlik sababli tez yumshab qoladi bu. Bu grammi ham yengil bo'ladi. O'rtacha limonlarga nisbatan gram yengil bo'ladi. Endi masalan, mana bu Toshkent navli limonimiz oladigan bo'lsak, keling shuni Botir aka daraxtni o'zidan, rahmat sizga. Shu daraxtni o'zidan olib kesib ko'rsak shuni. Mana bu Botir aka endi ishonarliroq bo'lishi uchun daraxtdan kesdik-da buni solishtirib ko'ramiz. Ko'ramiz. Mana. Mana qarang. Buni ichida o'sha teshigi yo'q. Kovakli teshigi o'rnida, kovakli teshigi o'rnida mag'iz bor. Keling yana birovini olib turamiz. Mana. Chunki bir xil bo'lib qolmasin. Jonivor suvini oqishini. Mana suvini oqishini qarang mana. Mana suvini oqishini qarang. Xullas, bunda Botir aka mana buni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana o'rtasida teshigi yo'q. Shu bilan farq qiladi. Yana aytib o'tamiz, bu limonni ko'pchilik o'sha bizda navlarini qo'shib aytib yuboradi. Shu uchun dehqonlarimizdan uzr so'raymiz. Chunki biz o'sha ilmiy adabiyotlarni ko'pimiz o'qimaymiz, ko'pimiz bilmaymizda. Mana shu limonlarni biz adashtirib qo'shib yuboramiz. Shu uchun ko'pchilik deyayotgan limoni mana shu sifatli shu sortlardan bo'lib hisoblanadi. Buni olayotganda kelin bir martaga bilar. Mana shu xalqimiz ichida bir ajoyib gap yuradi. Yaxshi niyat bilan niholik. Ota bolaga bog' bersa, bolasi unga tog' beradi degan. Nusratjon niholchilikni, ayniqsa shu limonariyani, apelsinni, mandarinni tashkil qilganiga ancha yillar bo'lgan bo'lsa, bizning bog'lar, o'rikzorlarimiz, olmazorlarimiz, uzumzorlarimiz mana bunaqa bir kayfiyatni ko'taradigan ajoyib limonariya bog'larimiz O'zbekistonda ko'p. Lekin peshko'yimizda bu yagona Nusratjonni bog'i peshko' Romitan boshqa viloyatlarga ham tarqalib ketyapti. Nusrat aka, o'tgan yilgi, oldingi yil ko'rsatuvlarimizda ham suhbat qilayotgan jarayonimizda limonlarimiz mana shunday shoda-shoda bo'lib turganda ko'rgan odamlar nahotki Buxoroda shunday shoda-shoda mevalar bo'lsa, o'sha daraxtlarga menimcha xon uchun ip bilan bog'lab qo'yganlaring yo'qmi? Haqiqatdan tabiiymi, shundaymi degan gap qildi-da. Mana kezib chiqdi, mana bu yerda shu xon uchun tanladik va tanlamagan joyimizda ham mana shunday shoda-shoda hosillar yarqirab turibdi. Hosil mevaning sog'lomligi yuzidan, ko'rinishidan ko'rinib turibdi. Barglari ham toza daraxtlarning. Bunday tozalikka, bunday standart bir talablarga javob beradigan shaklga ega bo'lish uchun siz qanday agrotexnik chora-tadbirlarni amalga oshirgansiz? Birinchi navbatda Botir aka mana shu go'nga bog'liq. Agar biz yerga o'sha kuz faslida, deylik shu oktyabr oyi, noyabr oyida meva aslida uzib olinadi. Shundan keyin biz bunga o'sha go'ngni ko'proq solishimiz kerak bo'ladi. Go'ngni birinchi navbatda. Tabiiy o'g'it. Tabiiy o'g'itni. Ikkinchi navbatda fosfor o'g'itini berishimiz kerak bo'ladi. Bunga eng keraklilik kalil o'g'it. Kalil o'g'itni beradigan bo'lsak, o'simlik mana shu chidamli bo'ladi-da, mana shu holatini ushlab qoladi. Sug'orish usullari qanday bo'ladi? Necha marta suv ichadi bir yilda? Endi bu aytilishi bo'yicha 15 kun, 20 kunda bir marta suv ichish kerak. Yozni o'sha issiq vaqtlarida esa haftasida ham suv bergan ma'qul. Shu bilan birgalikda Botir aka aytib o'tamizki, shu dehqonlarimiz ko'chatni olishadi-da. Deylik mandan oladi yoki birovdan boshqa bir dehqondan oladi-da, keyin aytadi, mani ko'chat
organdan keyin aldab qo'yibdi deydi. O'sha ko'chatni olgan odam bilan kamida 3 yil bog'lanib turish kerak. Qoraqalpog'iston respublikasiga, mana Xorazm viloyatiga, Samarqand, Navoiy viloyatlariga ancha ishlarni qilib qo'yganmiz. Shularni nazorat qilib, o'z vaqtida shakl beramizda. Borgan paytimizda bir muammoga duch kelamiz Botir aka. Ariqlarda to'lib suv oqib yotadi. Ekin suvdan to'yib ichmagan. Ekinni mana shu hosilni oddiygina mayda bo'lishiga Botir aka suvdan to'yib ichmaslik sabab bo'ladi. Boshqa sabab yo'q. O'z vaqtida ichmasligi, masalan, to'ymasligi. O'g'it berdingmi desangiz, o'g'itni ham bergan bo'ladi, hammasini kaliy fosforini bergan bo'ladida, qarasangiz arig'ini kichkina olib qo'ygan bo'ladi. Suvdan to'ymagandan keyin ekinmaydi bu. Respublikamızda viloyatlarni aylanib yurganimizda shu Peshku tumaniga kelganimizda katta limonchilik xo'jaligi borligini eshitib qoldik. Mana kelib o'z ko'zim bilan ko'ryapman. Haqiqatan limonlar zo'r bo'lgan. Mana shunday sharoitda ham shunday limon qilish mumkin ekan. Ko'zimiz bilan ko'rib xursand bo'ldik. Butun respublikamiz xalqiga aytmoqchimanki, mana Buxoro sharoitida mana shunday limonlar qilsa bo'ladi. Bu xalqimizni qishda kasalliklardan saqlaydi. Hamma tomondan foyda deb hisoblayman. Nusrat aka, mana shu limonlaringiz, daraxtlaringiz necha yillik daraxt va bittasida necha kilogram hosil bor? 8-10 yillik bo'lib qoldi daraxtlarimiz. Mana shu ko'rib turgan daraxtingizda Botir aka, hozir kamida 80 kilo hosil bor ekan. Vaqtida o'g'itlash, vaqtida kasalliklarga dori sepish, vaqtida qarashga bog'liq. Bu yil daromadimiz yomon emas. Kayfiyatimiz ham shu uchun yaxshi. Shu shakl berishga ham kesishga ham bog'liqmi hosildorlikni? Albatta bog'liq aka. Katta-katta limonzorlarga borganimda o'sha nima deydi, mutaxassislar maslahatlashmagan holatida limonlarga o'zlari shakl berib qo'yadi. Ularga shu katta-katta novdalari chiroyli ko'rinadi o'simlikni kichik ona shoxlarini olib qo'yishadi. Hosil shoxlar olib qo'yishadi. Hosil shoxlarini. Keyin hamma novdasiga ham qaychi urib qo'yadi. Keyin natijada ekin g'ovlab o'sha erkak shoxlar chiqaradi. Erkak shoxlar chiqaradi. Hosildorlikning yaxshi bo'lishiga yoki yomon bo'lishiga issiq sovuqlarning ta'siri bo'lishi mumkin-da. Albatta. Issiq sovuqdan tashqari ham qanday omillar ta'sir qilsa hosildorlik yaxshi bo'lmaydi. 1 gektar limonzorda hosildorlik kam. Gektaridan bor yo'g'i 20 tonna hosil olib turibdi. Plus 5 gradus bilan chiqqan. Endi ularga to'g'ri gap, hamma dehqonga ham tushuntirish qiyin, sababiki o'sha o'simlikka kana tushgan bo'ladi-da, mana shu o'simlikni o'sha bitlar, kanalar, pashshalar, shiralar yalab qo'yadi-da. Agar o'simlikning o'ziga ham to'liq tushgan bo'lsa aka, bu davchaligini o'zida, dovchaligini o'zida tushib ketib qoladi. Shu uchun davchalikka o'tmasidan oldin, deylik gullashidan oldin Botir aka kamida 2 marta tavsiya qilamiz, chiroyli qilib dorilab qo'yish kerak, emlab qo'yish kerak. Mana olmani ekamiz u. Olmani ekamiz aka, bizni Buxoroda 8 marta dorilasangiz ham qurt tushib ketadi-da, hasharot tushib ketadi. Olmani kamida 10 marta dorilashadi. Ekologiya juda Nimaga endi limonni 1 yoki 2 marta gullashdan oldin dorilashdan qizg'anamiz. Bu arzimas pul turadi. Men dorilarni ham aytib o'tishim mumkin, juda qimmat turmaydi. 1 gektar yerga oshib borsa 300 yo 400 ming so'mlik dori ketadi. Arzimagan dori. Mana 1 litr dorini 10 grammga misol olasiz. 10 grammi 10 litrga yetadi. U bemalol 2-3 ta tub yetib qoladi. Ba'zi bir daraxtdagi limonlar mana bunda sariq rangda bo'lgan bilan birgalikda ko'k ranglar paydo bo'lganda, ko'k rang paydo bo'lishiga nima sabab deb o'ylaysiz? Endi birinchi alomatlarini aytadigan bo'lsak, azotli o'g'itni ko'p berganda o'sha ko'k bo'lib qoladi. Keyin o'sha pashsha choqib, boshqa holatlar bo'lib, stress olganda ham limon rangini bermasligi mumkin. Boshqa ranglarga ketib qolishi mumkin. Mana hozir bozorga chiqadigan bo'lsak, mana bu biznikiga o'xshagan 9 qizil limonlar kam. Sababi o'sha selitrani, azotli o'g'itlarni ko'p berib yuboradi. Yoki o'sha yoshlik chog'ida kanallar yib qo'yadi, yoki pashsha chaqib qo'yadi. Mana endi issiqxonangizga keladigan bo'lsak, issiqxonangiz qo'l bola tarzida barpo qilingan, pastkamgina, unday baland emasam issiqxona. Lekin ichidagi hosildorlik juda zo'rda. Bunday hosildorlikning kuchli bo'lishiga nima sabab deb o'ylaysiz? Ichida shu changlantiruvchi navlar ham bor ekan, mandarin, apelsinlar ham ekkansiz. Changlantiruvchi navlarga bular ta'sir qiladimi yoki asalarining o'zi yetib ortadimi? Limon mahsuloti asosan mart, aprel oylarida gullaydi. Sovuq holatlarda.
ishxonalarda bo'lsa, misol o'sha ish tizimi mavjud bo'lganlarda yanvar, fevral oylarida gullashni boshlaydi aka. Shu paytlarda biz mana hozir ko'rdingiz, bugun yomg'ir tomchilab turibdi. Agar yomg'ir yog'adigan bo'lsa, asalari inidan chiqmaydi aka. Hatto shamol turganda ham asalari inidan chiqmaydi turadi. Changlatish faoliyati yo'qoladi. Shundan kelib chiqqan holatida yana shu navlarga qaytadigan bo'lsak, bu limonlarimiz apelsin va mandarin bilan qo'shib ekkan ma'qul. Keyin shu bilan birgalikda yubileyni navli o'zimizni Toshkentda yaratilgan ustozlarimiz yaratgan navni biz oraliq ekin sifatida ekamiz. U changlatishga yordam beradi. Sababi botar aka, limon gullaydigan bo'lsa, deylik, havo isib ketadi-da bir hafta bahor oyida. 2 kun yoki 3 kun yomg'ir yog'adi yoki shamol turadi. Shunda asalari kirmasligi mumkin. Albatta changlatuvchi ekinglar. Mana hozir oladigan bo'lsak botar aka, mana bu mandarin. Mandarin mahsuloti qisman rangini olishiga sabab bo'ladi. Mana asalari undan bunga qo'nadi, bundan unga qo'nadi. Mana ba'zi bir mutaxassislarimiz hatto limonlarni masalan shu holatini ko'rib o'zining fikrini aytdi, haqiqatan qo'shib ekish to'g'ri deb aytdi. Mana bunimiz esa apelsin bo'lib hisoblanadi. Shu mevalarimiz ham changlatuvchi sifatida o'zini katta foydasini beradi. Ta'sirini o'tkazib qo'yadi. Albatta, rangiga masalan tiniq bo'lishiga, sarg'ishroq, qizg'ishroq bo'lib shakllanishiga shu turli xil mevaning ta'siri. Endi Botir aka, men bir oddiy dehqonman, tajribamdan kelib chiqib aytaman. Chunki bizga oldiniga bitta yubileyni navli ishxonamizda bor yo'g'i bitta ko'chat ekkanmiz yubileyni navli. O'sha ishxonamizda gramlar og'ir bo'lib qolgan. Limonning shakli, mana bu turishlari og'ir bo'lgandan keyin, o'zi og'irlashgandan keyin qolgan ishxonalarimizga ham o'sha yubileyni navli limonni ekdik. Mana shu 25 sotug'lik ishxonamizda hozir kamida 12 ta apelsin mandarin va 6 ta yubileyni navli limonlarimiz bor. Limonlarimiz bor. Bu yerda o'rtacha 350-360 tacha ko'chatimiz bor. Bir tutdan keling o'rtacha 60-70 demaylik 40 kilo olganimizda ham bugun bozorda limonimiz 25-30 ming xabarimiz bor o'rtacha. Undan ham qimmat bo'ldi. Vaqti kelganda shu 1 million, 1.5 million bitta daraxtimiz daromad beradi. Menimcha limonni ham sariq oltin deb baho bersak arziydi, chunki bu oziqa mahsuloti bo'lish bilan birgalikda shifobaxsh jihatlari ham kuchli. O'sha dunyoning taniqli olimlari aytgan ekanki, 21 asrda barcha kasalliklarning davosi mana shu limonda topiladi. Limon eng shifobaxsh va insoniyatni barcha halokatlardan qutqaruvchi noz ne'matdir deb baho bergan ekan. Shu qishlog'imizda tug'ilgan buyuk bobomiz Ibn Sino aytib o'tgan ekanlar. Yurak xastaligiga birinchi dori vositasi limondir degan ekanlar, davo. Demak, qarang, demak o'sha 9-10 asrlarda ham shu hududlarimizda limon haqida ma'lumot bo'lgan. Bu paytda bilasiz, limonzorlar bo'lmagan, ishxonalar bo'lmagan, Hindistondan yoki Xitoy davlatlaridan mevalar olib kelingan. Balkim quritib olib kelingandir. O'sha paytida ham shu ma'lumot berilgan ekan. Nusrat aka, biz respublika miqyosida barcha viloyatlarda yursak, hattoki Xorazm viloyatida ham sizni bilishadi. Mana nafaqat Buxoroda uyushmaning raisi, o'sha boshqa qo'shni viloyatlarga ham o'zingizning o'sha kasbingizdan kelib chiqqan holda limonchilikni rivojlantirish borasida kattagina ish qilgansiz. Oddiy xonadon timsolida, tomorqa timsolida ish yurityapsiz-da. Endi hukumatimiz tomonidan shunday katta-katta ishxonalar ajratilib, Nusrat mana shu uyushmada mutaxassis kadrlarni jamlab katta ishxonalar tashkil qilib, limonzor barpo qilgin desa, shuni uddalab qila olasizmi? Gektar-gektar limonzorlar barpo qilish mumkin. Lekin u yerda mutaxassis kerak bo'ladi. Mana men oddiy aytib o'tadigan bo'lsam, o'sha Toshkent Agrar universitetimizda ham limonchilik fakulteti yo'q. Mana bu degani bir nima deydi, mutaxassis tayyorlashadi. Lekin fakultetni o'zi yo'q. Alohida shunga yo'naltirilgan. Prezidentimizning farmonlariga binoan 2200 gektar limonzor O'zbekistonda tashkil qilinishi kerak. Hozirda ancha yaqinlab qoldi prezident farmoni. Yaqinlab qoldi. Lekin muammo boshqa yerda ekan, mutaxassislik yetishmasligi. Mutaxassislar yetishmasligi. Mana oddiygina hozir men aytadigan bo'lsam, ba'zi bir dehqonlarimiz uzr so'rayman, plus 5 gradus bilan chiqargan dehqonlarimizga boramiz, hosil yo'q. Hosil yo'q. Arzimas sabab. Kana tushirib qo'ygan. Kasallik yo'q. Kasallik, kana. O'sha
kanal o'sha trepslar tushgan mutaxassis bo'lmaganligi uchun shuni bilmagan. Shuni borib aytadigan bo'lsangiz, qanaqadir dil og'riydida, siz maslahatlaringizni qilaman deydi, yana borasiz shu gap. Qilinmaydi. Qilinmaydi. Shu gektarlarni ham qilishga roziman. Lekin aholimizni ish bilan ta'minlash, ro'zg'orlarimizni to'q qilish, mana bu ishsizlikni yo'qotish maqsadida menga qoladigan bo'lsa, shu har qaysi tomorqada, o'sha hovlida 3 sotik, 5 sotik bo'lsa ham limonzorlarni barpo qilish kerak. Endi Botir aka, ikkita uchta maqsad yotadi bu ishning tagida. Birinchisi, oilani kambag'allikdan chiqarish. Yoki o'shani oilani to'qlikka yetishga yordam berishimiz kerak. İkincisi aka, yetiştirgan mahsulotimizni sotishimiz kerak. Uchinchisi, biz yetiştirgan mahsulot, mana shu oldindan ham aytganman, faqat eksport bo'lib bo'lish kerak. Nimaligini qizig'i yo'q, sifatli. Sitruslarni yangi-yangi navlarini olib kelyapmiz. Mana yaqinda mana pomelo navli ko'chatimizni ekdik. Bu yil 3-chi yil bo'ladi, mana hosilni bergan. Bu asosan borib bahor oylarida yaxshi pishadi. İçi oq rangli bo'ladi, marmalat tam keladi. Juda bilan limonni bir turi ya. Ha, shu sitrus mevani bir turi. Sitrus mevani bir turi bo'ladi-da, a buni og'irligi mana hozir limon bilan solishtiradigan bo'lsak, Botir aka, mana limondan deyarli 4-5 barobar og'ir keladi. 600 gram, 400 gram keladi. A limonimiz 100 gram, 150 gram keladi. Mana shu mahsulot turlarini o'tkiryapmiz. Bundan tashqari masalan boshqa turlari ham bor. Lekin aytib o'tishimizki, biz doim intilishda bo'lishimiz kerak, yangilikka qarab intilishimiz kerak bo'ladi, Botir aka. Mana shu mahallamiz 86% xonadonda o'rtacha ishxona bor ekan. 60ga yaqin xonadonda limon ekilgan ekan. Respublikamizda o'tkazilgan o'sha mahalla obodonchiligi, tinchligi bo'yicha o'tkazilgan konkursda ham mahallamiz ibratli deb topildi. Viloyatda birinchilikni oladi. Chunki bizning mahallada ishsiz xonadonning o'zi yo'q. Qiz 70ga kirgan cholam, otaxonam limon bog'ida ishlab turibdi. Buni o'zi baxt ekan. Men bitta narsadan faxrlanaman, Botir aka, shu hunarni olganimdan faxrlanaman. Respublikamiz bo'ylab barcha viloyat va tumanlarni kuzatganmiz. O'tgan yilgi anomal sovuqdan keyin mustahkam jihozlangan issiqxonalarda ham limon hosildorligi afshonadagidek bo'lmagan. Buning sababini navbatdagi ko'rsatuvlarimizda sharhlab berishni Nusrat akadan iltimos qildik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha, xayr.